Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatib obunachilar. Bugun mana yana bitta pechkamiz tayyor bo'ldi, zakaz asosida. Xo'p, Namangan viloyatiga, Chortoq tumaniga bo'ldi. Bu hozir biz eng kichkina razmerdagi hammom pechkamiz. Hammom pechkamiz uzuni 70, bo'yi bilan eni 40 40 razmerda, полный 4 lista bo'lgan. Suv ishlash 50 litrli temir bokimiz, нержавейка emas, bu rangiga qarab нержавейка deb o'ylab qolishinglar mumkin. Bu mana shu o'zini нержавейка ni shaklida kumush pudrasi bo'ladi. Shunaqa sepib beramiz. Bu ham vaqtinchalik zaryadmaslikka xizmat qiladigan narsa. Suv bokini qalinligi 2 millimetrda. Pechkamiz hozir доставка ga chiqib ketyapti. Pechkamizni hozirgi kundagi tan narxi 1,5 million so'm, xuddi shu turishida, boshqa hech qanaqa qo'shimchasi yo'q. Mana shu o'txona, kulxona. Xo'p, bu suv bokimiz ajraydi, bunga svarka qilinmagan, buraladi yana. Xohlagan tomoniga o'zgartirsa bo'ladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Ekranlarga nomer qoldirib qo'yamiz.